Liza ismli qizaloq quyoshni qutichaga qamamoqchi bo'pti. Qutichani oftobga qo'yibdi, keyin darrov qopqog'ini yopib olibdi. Endi kechqurun uyda qopqog'ini ochsa, rosa tomosha bo'ladi. Nima qilyapsan, Liza? Aytmayman. Bu tug'ilgan kuningga sovg'a. Aytmasang ham o'zim topaman. Qon qo'ng'iz, Yo'q, kapalak, yo'q, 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 yo'q. Tirik narsami? Bilmadim. Yesa bo'ladimi? Yo'q, e. U nimaga kerak bo'ladi? Uning nuridan gullar ochiladi. Oyoq qo'llarimiz qorayadi. Mana shunaqa. Ha, alomat narsa ekan. Topolmadim. Mayli, shahar berdim. Qani, bera qol sovg'angni. Yo'q.